NTD ailevi telekanalı İngiz Orkali yangi loyihalarni ko'rishga odatlangansiz. Bugun ham bundan mustasno emas, biroq odatiy qarashlarga biroz noodatiy tus beramiz va yangi loyihani taqdim etamiz. Assalomu alaykum. Studiyada Kamola Ikromova. Yangi loyihamiz Y&Q ko'rinib turibdiki, yigitlar va qizlar va aynan yigitlar qizlar o'rtasidagi eng bahs munozarali o'yinlarga guvoh bo'lishingiz mumkin faqatgina bizning kanalda. Sizda savol tug'ilgan bo'lishi mumkin, nimaga Kamola bir o'zi ushbu dasturni olib boryapti deb. Men bir o'zim emasman, yonimda hamrohim ham bor. Demak, kutib oling, NTTda Davron Kabulov. Assalomu alaykum NTT telekanalida barcha tomoshabinlarimizni qarshi olishdan benihoya xursandmiz. Umid qilamizki, yangi loyiha yigitlar va qizlar bahsi I&Q deb nomlanuvchi loyiha barcha tomoshabinlarimizda qiziqish uyg'otadi va bu o'rinda biz Kamola bilan qo'limizdan kelgan barcha sa'y-harakatlarni amalga oshiramiz. Albatta, yigitlar va qizlar o'rtasidagi bahs har doim hamma zamonlarda dolzarb ahamiyat kasb etgan, lekin bugungi kunda ham ushbu mavzu o'zining ahamiyatini yo'qotmagan deya bemalol ayta olamiz. Lekin to'g'ri, yigitlarning ustunligi baribir mavjud, chunki yigitlarning aqli ancha yaxshi rivojlangan. Ularning miyasi olimlarning hisob-kitobiga qaraganda ayollarning miyasiga qaraganda 200-250 gram og'irroq ekan. Bilasizmi Davron? Har bir ayol, ya'ni ayollarning 95% yonida bo'yi baland, zabarbasta va qaddi qomatli yigitni ko'rishni xohlashar ekan. Biroq bunday erkaklar soni atigi 6% ni tashkil qilar ekan. Mana buni ajoyib ma'lumot desa bo'ladi. Agar bu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, Kamola, sizni tabriklayman. Bu masalada sizni omadingiz chopda, aqli raso, zabardast yigit. Keling Davron, guruh-guruh bo'lib bahslashsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Bugun bizda yigitlar va qizlar jamoasi bor. Agar Davron rozi bo'lsalar, biz ularni sahnaga taklif etamiz. Kutib oling, qizlar jamoasi, marhamat. Iroda 21 yoshda. Zarina 22 yosh. Mahfuza 21 yoshda. Shahzoda 20 yoshda. Va Durdona, so'nggi ishtirokchimiz 21 yoshda. Demak, qizlar, sizlarning jamoangizdan biz guruh sardorini aniqlashimiz kerak. Xo'sh, guruh sardori kim? Guruh sardori men bo'laman. Demak, Irodaxon o'zlari guruh sardorlari, marhamat, qarsaklaringiz. Xo'sh, guruhingizning nomi? Bizning guruhimizning nomi Ko'zmunchoq. Ko'zmunchoq. Marhamat Davron, endi biz sizlarni kutyapmiz. Albatta, qizlarimizning hammasi go'zal va maftunkor va ularga munosib jamoani saralash biz uchun biroz qiyin kechdi, lekin o'ylaymanki, uddasidan chiqa oldik. Demak, yigitlar jamoasini qarshi olasiz olqishlar ostida. Alisher 28 yoshda, Akbar Xo'ja 26 yoshda, Sherzod 29 yoshda, Abdulaziz 23 yoshda va Nodir 22 yoshda. Qizlar, raqib jamoa bilan yaxshilab tanishib olishingizni so'rardim. Har holda biz bugun g'olib bo'lamiz. Nima dedingiz Davron? Albatta, bu safsatadan keyin men jamoa bilan tanishaman. Xo'sh, jamoa sardori. Qo'llarda mikrofon turganiga qaraganda Alisher jamoa sardorlari, adashmasam? Shunaqa qilib qo'yishdi. Demak, majburiy jamoa sardori. Xo'sh, jamoa sardori bizga jamoa nomini aytish kerak. Nimaga? Yo, chunki ko'rsatuv qoidasi shunaqa. Chunki aytish kerak, jamoa nariga jamoa nomini aytdi, Ko'zmunchoq dedi. Bizani jamoaning nomi Davronbek. Nimaga? Bilasizmi, har qalay jamoa nomidagi originallik bo'yicha yigitlar menimcha ustun kelishyapti, lekin o'zaro ularni bir-biriga mosligiga e'tibor qaratishingizni so'rardim. Nimaga Ko'zmunchoq?
Demek oyunu başlayımız, iştirakçılarımızla tanışı bağlıyız. Yigitler cemaası, kızlar cemaası. Benimki hamı oyunu şey halde durdu. Şimdi fakat yine oyunu kim birinci başla bir işle anıqlayıp olsak. Ve bunda biz kuduk, kayçı, qoğaz oyundan faydalanımız. Merhaba cemaat sardorları. Demek cemaat sardorları hazır masuliyetli vazifeni o zimmelerine alışadı. Ve şartlarını kim birinci bulup bacarışını anıqlayıp kuduk, kayçı, qoğaz. Merhaba Alişar'ı bu oyunu oynayacaksınız Umit. Kani? Fakat bir yine. İmkan veriladi, fakat bir gün imkan. Dikkat tarafı. Bizi oyuna götürmezsen. Bizi oyuna götürmezsen, benim için böyle boş dursun. Demek kızlar cemaatı ki birinci bölü şartını boşlaştığın imkaniyat verdik. Birinci şartımız ise bizde sezgirlik kabiliyeti bilan bağlı. Albatta sezgirlik kabiliyetinizni birinchi shart davomida sinab olishingiz mumkin. Hozirchalik biz sizga aytmaymiz. To'liq shartni tushuntirib bo'lganimizdan keyin birinchi shart nimadan iborat ekanligini aniqlab olasiz. Demak, birinchi shartimiz quyidagilardan iborat. Sizga raqib jamoaning a'zosi marhamat aytaylik Akbar Xo'ja haqida ta'rif beriladi. Lekin Akbar Xo'ja ekanligi aytilmaydi. Tushunyapsizmi? Muayyan bir yigit haqida ma'lumot beramiz va qaysi yigit haqida gap borayotganini siz sezgirlik qobiliyatingizni ishga solgan holda aniqlashingiz kerak bo'ladi. Menimcha shart tushunarli yigitlar va qizlarga. Demak, Irodaxon, kimdan? Sizdan boshlayveramizmi? Ha, boshlaymiz. Birinchi yigit haqida gap boshlayman. Kasbi jurnalist, lekin aktyor. Buning uchun ma'lum vaqt beriladi. Irodaxon, Alisher bo'lsa kerak. Bilmadim, Alisher Uzoqovdan qanday jurnalist chiqadi, buni bilmadim. Zo'r jurnalist chiqadi. Nimaga deb yuradigan jurnalist chiqadi? Nimaga deb yuradigan jurnalist? U jurnalist bo'lmaydi. Yangi taqvimdagi jurnalist bo'ladi. Demak, Irodaxona javoblari Alisher. Javob noto'g'ri. Menimcha endi bizning navbat. Demak, birinchi bo'lib Nodirdan boshlaymiz. Ta'rif keltiraman va bu ta'rif qizlarimizdan qaysi biriga tegishli ekanligini topishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Diqqat bilan tinglang. Milliy raqslarni ijrolari bilan tomoshabinga zavq bag'ishlashi mumkin. Demak, ushbu qizimiz milliy raqs ijro etishni juda ham xush ko'radilar. Xo'sh, bu kim bo'lishi mumkin? Agar de ismlari yodingizdan ko'tarilgan bo'lsa, qo'l harakatlari orqali ko'rsatish mumkin. Zarina deb o'ylayman. Zarina, sizni tabriklashga biroz ertalik qildik. Qizlar jamoasida bir ochko. Demak, durang. Albatta, keyingi ta'rifimiz esa qizlarimiz tomonga yo'naltiriladi va kimdan javob eshitamiz? Zarina javob beradilar. Zarina, diqqat bilan eshiting. Odamlarni qaysi dori bilan qanday davolashni biladi? Menimcha Nodir bo'lsa kerak. Demak, Nodirni o'zlaridan eshitamiz. Yo'q, lekin bu kasbdan hali xabarim ham yo'q. Bizni doim adashtiz. Abdulaziz, ta'rifni diqqat bilan eshiting. Doim har xil bo'lishni yoqtiradi. Sochini ham xohlagan rangiga bo'yaydi. Xo'sh, bu kim bo'lishi mumkin? Qizlarimizga diqqat bilan qarang. Negadir siz yerga qarab javob beryapsiz. Uni sochiga qarash kerak. Yo'q, men nima desam ekan, o'ziga ham ahamiyat berdim, sochiga ham ahamiyat berdim. Xo'sh, sizningcha bu? Yuz mimikasiga ham ahamiyat berdim. Menimcha bu birinchi qizimiz Iroda bo'lsa kerak. Iroda. Demak, Iroda. Xo'sh, bu ta'rif to'g'rimi? Ming afsus. To'g'ri topdingiz. Qaysi qizimiz javob beradilar? Shahzodaxon, menimcha. Men javob beraman. Uchinchi ta'rif. Futbol koptoklarini kolleksiya qiladi. Futbol haqida hamma narsa biladi. Avtomobilining orqasida ham kolleksiyasi bor. 3ta avtomobil, 3ta koptok turadi. Bu Alisher Uzoqov. To'g'ri, futbol haqida barcha ma'lumotni bilaman. Kolleksiyam bor. Lekin uni kolleksiya deb bo'lmasa kerak menimcha, chunki u kolleksiya deganda 3ta yoki 4ta narsa bilan baribir bo'lmaydi. Shuning uchun bu javob yana noto'g'ri. Qizlarimizni yana bir bor diqqat bilan ko'zdan kechirishingizni so'rab qolardim, chunki ushbu ta'rif biroz qiyinroq bo'lishi mumkin aynan siz uchun. Charli Chaplinning har bir filmini diqqat bilan ko'rgan va u haqida hamma ma'lumotga ega va kelajakda Chaplin haqida kino olish niyati ham bor. Xo'sh, Akbar Xo'ja?
Juda ham haqiqatan qiyin savol ekan. Chaplin umumiyanda butun dunyo yaxshi ko'radi. Hamma ham yaxshi ko'rsa kerak. Menimcha Zarina bo'lsa kerak. Zarina? Zarina bo'lsa kerak. Sizning javobingiz? Ming afsus, adashdim, xudoga shukr. Demak, to'g'rimi deyamiz-da biz ham to'g'ri. Qizlar ochkoingiz yana bitta ko'paydi. Qizlar jamoasi ularni qo'llab-quvvatlab turamiz. Mahfuzaxonga gal yetib keldi. Mahfuzaxondan eshitamiz javobni. Demak, diqqat bilan eshiting. Navbatdagi siz uchun topishmoq, lekin aslida ta'rif. Aforizm yozishni xush ko'radi. Sherzod bey. Qiziqmaganman. Demak, yigitlar jamoasini yana bitta ochko. Durdona, diqqat bilan eshiting. Orzusidagi qiz o'zini unga bag'ishlashini xohlaydi. Bo'sh kelmang Durdona, xo'sh bu kim bo'lishi mumkin? 5 ta yigit xolaganingiz tanlaydi. Xo'sh, menimcha bularni hammasini xohlasa kerak. Yo'q, lekin qaysidir bittasini tanlashga majbursiz. Sizningcha Xo'ja bo'lsa kerak. Akbar Xo'ja. Darhaqiqat, davramizdagi hamma yigitlar ham, erkaklar ham orzusidagi ayol o'ziga ayol o'zini bag'ishlashini xohlaydi. Lekin haqiqatan ham to'g'ri topdingiz. Tasanna. Qo'ying qizlar. Alisher aka, tayyorlaning. Odamlarni kiyintirish bo'yicha o'z didi va yo'nalishi bor. Shahzoda. Xo'sh, Shahzoda, bu javob qanchalik to'g'ri, Shahzoda xonim? Tushunmadim, kiyintirishmi yoki kiydirishmi? Kiyintirish. Ha, tushunarli. Xo'sh. Shahzoda xon, bu ta'rif to'g'rimi? Haqiqatan ham liboslar bo'yicha modeler dizaynerman. Qoyir. Savollar oxirigacha eshitib o'tirishi umuman hojat yo'q bizga, shuning uchun. Demak, yigitlar shartimiz o'z nihoyasiga yetdi va birinchi raundda tantanali ravishda yigitlar jamoasini g'olib deb e'lon qilamiz. Tabriklarimiz chalamiz. Aslo bo'sh kelish yo'q. Hali oldimizda 3 ta shartimiz bor va bu 3 shart davomida siz o'zingizni hali ko'rsatib qo'yasiz. Demak, Kamolaxon, shartimiz nihoyasiga yetdi, lekin tomoshabinlarimizda qo'shimcha savollar tug'ilmasligi uchun qaysi ta'riflar aslida qaysi ishtirokchiga tegishli ekanligini aytib o'tishimiz kerak. Albatta, bu masalada birinchi bo'lib qizlardan boshlaganingiz ma'qul nazarimda. Demak, qizlarimizga berilgan ta'riflar o'z egalarini topdi. Yigitlar, yaxshilab bu ma'lumotlarni eshitib qo'yishingizni so'rardim. Demak, milliy raqslarni ijro yaxshi ijro etadi va milliy raqslarni juda ham xush ko'radi. Bu Durdona edi. Demak, doim har xil bo'lishni yoqtiradi va sochini xohlagan rangga bo'yashi mumkin. Bu ta'rif to'g'ri javob deb topildi. Bu Irada xon edi. Charlie Chaplinning har bir filmini sevib tomosha qilgan va kelajakda aynan Chaplin ijodini davom ettirmoqchi bo'lgan Mahfuza xon edilar. Va insonlarni kiyintirish bo'yicha o'z dizaynerlik qobiliyatlariga ega Shahzoda xon. Va eng so'nggi ta'rifimiz Zarina xonga tegishli. Ko'pchilik uni parxesta deb o'ylashadi, biroq Zarina simirishni orzu qiladi. Mana shunday ta'riflarimiz, marhamat. Futbol masalasida berilgan ta'rif egasi futbol koptoklarini kolleksiya qilishni xush ko'radigan va shu bilan birgalikda futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklardan voqif bo'lib turadigan inson bu Nodir edi. Kasbi jurnalist, lekin aslida aktyor. Yosh aktyorlarimizdan biri Abdulaziz edi. Ikkinchi noto'g'ri javobdan so'ng, uchinchi siz to'g'ri topgan javobga yuzlanamiz va orzusidagi qiz o'zini unga bag'ishlashini fantastik darajada xohlaydigan inson Akbar Xo'ja. Farmatsevtika bilan bog'liq savol. Yana siz noto'g'ri topgan javob. Odamlarni qaysi dori bilan qanday davolashni biladigan inson o'zining xususiy aptekasiga ega bo'lgan inson Sherzod. Nimaga? Nimaga? Aforizmlar yig'ishni haddan tashqari yaxshi ko'radi va buni men tasdiqlashim mumkin. Har doim mana shunday gaplarni kolleksiya qiladigan inson Alisher. Demak, yigitlar jamoasiga olg'a deymiz va qizlarimizga bo'sh kelmaslikni tavsiya etamiz. Boisi, chunki oldinda hali 3 ta shartimiz bor va bu shart davomida hali o'zingizni ko'rsatishga vaqt topiladi.
Tomosha qilayotganingiz Y&Q loyihasi va biz 2-raundga yetib keldik. 2-bosqichimiz esa ishtirokchilarimizning intellektual darajalarini aniqlab beradi. Chart intellektual duel deb nomlanadi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, tanlangan jamoadagi ishtirokchi raqib jamoadagi qatnashchini tanlaydi, istalgan bir kishini va unga o'zi tayyorlab kelgan savolni beradi. Dunyoviy va umuman geografiyaga oid bo'lishi mumkin yoki kimyoga yoki fizikaga. Umuman savollar geografiyasi deyarli cheklanmagan va tomoshabinlarimiz ham bu shart davomida zerikib qolmasliklariga biz kafolat beramiz. Va albatta yigitlar gentlemanlikni davom ettirishmoqda, qizlarimiz bu shartni boshlab berishadi. Demak, Ko'zmunchoq jamoasining sardori Irodaxon, o'z savolingizni qay bir ishtirokchiga yo'llaysiz? Men Akbarxo'janni duelga chaqiraman. Dünyanın 7 mucizesini 3'tesini edin. Bu Mısır ihramları, Xitoy devori ve kalabersi Toj Mahal. Bu şey babakalımız Bağır Mirzatı. Bo'ladi. Javob to'g'ri. Hayır. Yigitlarimizdan kim birinchi bo'lib o'z savolini beradi? Men o'zim berib qo'yaman. Xo'p, men savolimni birinchi Durdonaxonga beraman. Demak, savol shundan iboratki, inson o'z umri davomida necha kilometr masofa yura oladi? Durdonaxonga berilgan savol. Xo'sh, javobimiz bo'ldi. Vaqt tugadi lekin. 100 ming kilometr. Balki undan ham ko'proq. To'g'ri. To'g'rimi? Javob to'g'rimi? Demak, qizlarimizning dastlabki javobi to'g'ri. Xuddi birinchi raundda bo'lgani kabi, hozircha bittadan savoldan keyin durang natija qayd etilmoqda va Zarinaxonga, Zarinaxon ishtirokchini tanlang va savolingizni yo'llang. Alisher Otali. Voy, Alisher Otali bilan bilan endi. Amerikada 3 til bor. Birinchisi ingliz tili, ikkinchisi ispan tili, uchinchisi qaysi? Ana bo'lmasam. Amerika Qo'shma Shtatlarida 3-chi til bo'lib, 3-chi til bo'lib rivojlangan. Xo'sh. Alisher aka, inglizki, to'g'rimi? Amerika Qo'shma Shtatlarida ingliz tili, ispan tili va 3-chi til. Va yana bir til rivojlangan. Nemis tili bo'lsa kerak. Nemis tili. Bular nemis tili dedilar. Lekin noto'g'ri. Javob qanday? 3-chi til bo'lib rivojlangan bu soqo tili. Endi kim duelga chaqiradi? Kimni? Sherzod. Xo'sh, ishtirokchini tanlang. Kimni chaqirasiz? Shabodan chaqiraman. Savol quyidagicha: inson yuragi bir yilda necha ming marta uradi? 260 mingdan ortiq. 260 mingdan ortiq. 260 mingdan ortiq. Bo'ldi, javob qabul qilindi. To'g'rimi? Noto'g'ri. 260 ming emas. To'g'ri javob esa 36 milliondan ortiq. 36 milliondan ortiq. Ular bilan bahslashmang chunki. Endi bugundan boshlab sanayman. Shahzodaxon, menimcha navbat sizga va savolingizni yo'llang ishtirokchilarimizga. Alamizni olmoqchisiz? Nimaga? Alamni olaman, o'chim olmoqchiman. Demak, duel haqiqatan duel shakliga keldi. Marhamat, savolingizni yo'llang. Yomon biladimi? Bu narsaga hamma yigitlarni ishi tushadi hayoti mobaynida. Hamma yigitlarni ishi tushadi va bunga ehtiyoj tug'diriladi hayotda. Ehtiyojingiz bor bu narsaga. Lekin o'sha narsani ishlatishni uddalay olmaydigan yigitlar ham bor. Kundalik hayotda erkak kishi uchun foydali bo'lgan narsa. Jihoz. Kerak bu narsa. Kundalik hayotda jihoz, o'ylang. Xo'sh, ikkinchi qismi ta'rifmi? O'tadi bir kor bo'lganda yoki bo'lmasam oliygohda o'qiydigan yigitlarga ko'pincha kerakli bo'lgan. Xo'sh, bu qanday javob bo'lishi mumkin? Prizmi? Xo'sh, javob qanday? Chipta deb javob berildi. Galstuk. Galstuk. Bo'ylashni bilmaydigan yigitlar ko'p-ku. Qo'yar qizlar. Xo'sh, endi kimni duelga chaqiryapti? Laziz. Abdulazizdan hozir savol eshitamiz. Qizlaringizga diqqat qilishar, kimga savol beramiz? Irodaga bo'la qalsam? Irodaga. Savolim shundan iboratki, albatta savolim o'zi boshqacharoq edi, lekin qizlarimiz ayyorlik ishlatgan uchun biz ham ayyorlik ishlatamiz. Siz ham ayyor. Bu narsani juda ham ko'p davlatni, millat, endi ko'proq Osiyoga tegishli deymizmi? Millatlar
ishlatadi. Savol. Ustxora ichi qizil. Demak bu jihoz kundalik hayotda ishlatiladi, shundaymi? Ko'mir. Ustxora ichi qizil. Noto'g'ri. To'g'ri javob xo'sh. Narsani javobi kalish. Akbar Xo'jadan eng so'nggi savol. Eng so'nggi savolimiz. Menga Charlie Chaplin savolini berdilar. Mana Mahfuzaga savol qaytaraman. Xo'p. Birinchi bor osmonda uchgan ayol. Birinchi bor osmonda uchgan kosmos. Yo'q, umuman uchgan ayol. Uchgan ayol. Uchgan, umuman uchishdan mazza qilgan inson kim? Olmaxon. Demak, 1 2 3 javob yo'q. To'g'ri javob. Juda ham ko'p aktrisalar shu rolni ijro etishni xohlagan, bu Yalmog'iz Kampir. Intellektual ring orqali biz bugun qanchalik hozir javob ekanligingizni va bilim darajangizni sinab oldik. Oldinda esa bizni undan-da qiziq shartlar kutmoqda. Navbat 3-chi shartimizga. Demak, mana shunday qizg'in bahs munozaralar ostida 3-chi raundga ham yetib keldik. 3-chi raund esa avvalgi ikkitasidan ko'ra qiziqarliroq bo'lishini va'da qilmoqda. Ko'ramiz, ishtirokchilarimiz bu kutilmagan sinovga qanchalik tayyor ekanlar. Demak, 3-chi raund bilan albatta Kamolaxon tanishtirib o'tadi. 3-chi raundimiz, demak, ishtirokchilarimiz diqqat bilan nazar soling. Har biringizga 3-tadan tasvir ko'rsatiladi va tasvirdagi bo'lgan albatta ma'lum bir jihozni, buyumni siz so'zsiz faqat harakatlar orqali bir-biringizga, ya'ni o'z jamoangizga tushuntirishingiz kerak va har bir ishtirokchiga 20 soniya vaqt beriladi. 20 soniya ichida 3-ta tasvirni tushuntirib berishingiz kerak bo'ladi. Vaqtdan oshib ketdingizmi? Demak, keyingi ishtirokchini biz taklif etamiz. Ovozingizni qat'iy ravishda ishlatmasligingiz kerak. Faqat qo'l va tana harakatlarini ishga solgan holda. Shartlar tushunarlimi? Demak, tushundingiz shartimizni. 20 soniya, 3-ta tasvir va so'zsiz tushuntirib berishingiz kerak bo'ladi. Ko'ring, vaqt ketdi. Bu nima? To'g'ri javob. Yo'g'iz. Yes. Keyingisi. Ketdi. Aniqlik kiriting, aniqlik kiriting. Bu kim? Bu kim? Aktrisa, aslida aktrisa, qaysi? Keyingisi. Demak, javoblar sigaret. Vaqtimiz tugadi. Demak, Nodir 3-ta tasvirni sizga tushuntirib berishga harakat qildi, faqatgina birginasini siz topa oldingiz. Xo'sh, kim navbatdagisi? Marhamat. Abdulaziz. Va tasvirni ko'rib bering. Marhamat, vaqt ketdi. Xo'sh, bu nima? Konfet. Demak, to'g'ri javob. Marhamat, ketdi. Telefon. Ketdi. Qarsaklaringiz iltimos, jamoalaringizni qo'llab-quvvatlashtiring. Bu nima? Telefon. Ko'rsatdi bu narsa. USB. Sim karta. Yo'q, bu u aytgan narsa emas. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Abdulaziz, tayyor bo'lsangiz, 3-ta tasvir va 20 soniya vaqt. Ko'ring. Vaqt ketdi. Shart. To'g'ri javob kengisi. Xo'sh. Shart. To'g'ri javob. Xo'sh. Salut. Yulduz. Svet, chiroq, lyustra. Hayır. Qarsaklarimiz. Darvoqa hisob-kitoblarni hisoblab qo'yishimiz kerak. 6-ta to'g'ri javob hammasi bo'lib yigitlar jamoasida. Uchta tasvir, ovozsiz va 20 soniya vaqt. Marhamat, ketdi. Vaqt ketdi. Stol. Ketdi. Davom etamiz. Hayır. Xo'sh, bu nima? Xo'sh. Xo'sh, nima bu? Variantlar. Quyosh. Hayır. Qizlar, tayyorlaring, biz ham yutishimiz kerak. Alisherga tayyormisiz? Qiyin savollarimizdan biri, marhamat. Vaqt ketdi. To'g'ri javob ketdi. Ketdi. Demak, xo'sh. To'g'ri javob va oxirgisi. Xo'sh. Qanday javob? Aniqroq. Vaqt tugadi. Xuddi futbolda 90-inchi daqiqadan keyin gol urilganday bo'ldi.
Demek yigitler cemaası ushbu shart davomida deyarli maksimal natija ko'rsatishdi ve 5 kişi hammasi bo'lib 12 ta to'g'ri javob berishdi. Hayır. Va ana endi qizlarimizni mana shu maydoncha markaziga taklif etamiz. Biz bu safar u yoq tomondan boshlaymiz. Durdona xon, marhamat. Durdona xon, juda ham qo'rqqandek taassurot uyg'otayaptilar. Demak, diqqat qilasiz va buyumlarni imkoni boricha ularga imo ishoralari bilan tushuntirib berishga harakat qilasiz. Demak, birinchi diqqat qilasiz. Vaqt ketdi. Tushuntiring, Durdona xon, tezroq. Ketta to'g'ri javob. Boshla. To'g'ri javob ketta. Qoyir. Mahfuza, marhamat. Tayyormisiz? Vaqt ketta, qizlar tayyorlaning. Qo'laqon. Doğru cevap. Hayır, İrade. Bu ne ma? Vakti geldi. Vakti geldi. Vakti geldi. Vakti geldi. Mahfuz'a hazır kepelek sıfatını tramvayını tasarlayacağım. Ana bulmasam. Demek ki kızlar tayar mısınız? Birinci navbette şahzade tayar mısınız? Vakti geldi. Vaqt to'g'ri javob. Kengisi. Tezroq chunki 20 soniya. 20 soniya. Aya. Turka. Bu nima? Ko'rsating, ko'rsating, ko'rsating. Kengisi, kengisi, dala kengisi. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Bor yo'g'i, bor yo'g'i. Bitta javob bilan Shahzoda xon o'z joylariga taklif etamiz. Marhamat. Zarina xon, marhamat. Kızlar tayyorlantiring. Demak, tayyorlaning. Vaqt ketdi. Kalkulyator, telefon. To'g'ri javob ketdi. Kengisi. Olma. Limon. Tezroq, tezroq. Kompyuter, noutbuk, kalkulyator. To'g'ri javob. To'g'ri javob. Hayır, hayır. To'g'ri tushuntirib berishingiz shart va to'g'ri javob berishingiz ham shart, chunki yigitlar oldinda. Xo'sh, tayyorlaning. Tayyor mısınız? Tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. To'g'ri tushuntiring. Boshqa variantlar, boshqa variantlar. Boshqa. Xo'sh, kengisi. Qobristan, qobristan kelib chiqing. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Iroda xon. Davramızda benom guruhi yigitlari o'tirishdi. Sarvar va Komil. Sarvar, mumkinmi sizni sahnaga? Hozir siz o'xshata olmagan narsani yigitlar jamoasiga Sarvar o'xshatib berishga harakat ko'radilar. Qanday ular javob berishar ekan? Marhamat. Tayyormisiz? Bu juda ham murakkab narsa. Mikrofon menimcha sizga kerak bo'lmaydi. Keling. Mikrofonsiz, chunki bu so'zsiz. Marhamat, Sarvar. Mikrofonsiz faqat. Mikrofonsiz. Harakatlar bilan faqatgina. Marhamat, tushuntiring. Ajoyib. Hayır. Yigitlar. Shunchaki tomoshabinlarimizni aks ettirishga harakat qilib ko'rishdi va ushbu shartda yigitlar jamoasi 12 ta to'g'ri javob berishdi. Hammasi bo'lib 10 ta to'g'ri javob berildi qizlar tomonidan. Yigitlar uchinchi raund g'olibi. Qo'zmonchoq guruhi, ko'z tegmasin sizlarni g'alabangizga va oldinda bizning yana bir shart kutmoqda. Va bu shartimizga yakun yasaymiz, keyingi shartimizni menimcha keyingi shartimizga navbat bersa bo'ladi. Va nihoyat 4-chi raundga ham yetib keldik. 4-chi shartimiz esa befarq emasman deb nomlanadi. Hozirgi shartimiz esa sovg'a berish bilan bog'liq. Albatta. Bu shart qanday o'tkaziladi? Demak, agar yigitlarimiz biron bir qizimizga sovg'a bermoqchi bo'lsalar,
Qizlarimizni ko'zlari bog'lanadi va ko'zingizni yumgandan keyin sovg'ani qo'lingizga olasiz va uni albatta ushlab ko'rib, uning nima ekanligini belgilaysiz. Shundan keyin esa ko'zingiz yechiladi, to'g'ri topganligingiz aniqlanadi va bu sovg'ani kim berganligini siz aniqlashingiz kerak bo'ladi. Shunday ekan qizlarimiz, uzukkoligimizni ishga solish vaqti keldi, ayniqsa 4-chi shartimizda. Marhamat, Davron, biz tayyormiz. Demak, Komola, ushbu shartimizni mantiqiy ravishda qizlardan boshlayapmiz va birinchi ishtirokchi odatdagidek jamoa sardori. O'zimizcha jamoasini sardori. Marhamat, o'rtaga, markazga va ko'zingizni bog'laymiz. Ko'z mahkam bog'lanish shart. Iroda ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi? Yo'q. Ko'rmayapsizmi? Chinasan. Ko'rmayapsizmi? Va kimlik saqlashingizni so'rayman. Irodaxonga kim sovg'a taqdim etmoqchi? Xo'sh. Xo'sh, sovg'a taqdim etildi. Bu nima bo'lishi mumkin, Irodaxon? Yaxshilab o'ylang va buning uchun biz sizga vaqt beramiz. Bu suvenir. Suvenir. Ha. Ajoyib. To'g'ri javob qarsaklaringiz. Ko'zlarimni yeching. Sizni bu azoblardan xalos qilamiz. Irodaxon, nima deb o'ylaysiz? Kim sovg'a qilgan bo'lishi mumkin? Yaxshilab, diqqat bilan, Iroda. Bilmadingizmi? Ko'zmunchoq guruhining sardori. Raziz bo'lsalar kerak. Javob berildi. Demak, Irodaxon suvenirni taqdim etgan ishtirokchimizni kimligini topa olmadingiz, lekin sovg'ani nimaligini aniqlashga muvaffaq bo'ldingiz. Yarim g'alaba bilan tabriklaymiz va o'z joyingizni egallashingiz mumkin. Hamda mana shu mikrofonni sizga topshirgan holda Zarina Nizomiddinovani qiynashga urinib ko'ramiz. Xo'sh, Zarina, mana sovg'a sizga tutib turilibdi. Bemalol olishingiz mumkin. Yaxshilab. Yaxshilab, Zarina, uning hajmini ko'ring. Qanday ko'rinishdagi bo'lishi mumkin? Oldingi savol nima bo'lishi mumkin? Sizni chalg'itishi mumkin. Zarina, bu nima? Xo'sh, bu magnit. Magnit. Javob to'g'rimi? To'ppa to'g'ri javob. Xo'yir, Zarina, qarsaklar Zarinaga. 5 nafar yigit qaysi biri sovg'a qildi degan fikrdasiz? Shuna bilan har bitta yigitdan shunaqa sovg'a olgisi kelyapti. Sizning ko'zlaringizni tiratdira deyman, naq qilib. Kim? Nimagadir hamma lazizni tanlayapti. Laziz bergan. Shuna o'zlariga o'xshagandek. Ha. Nima? Eng kichkina. Laziz, laziz. Kloski. Laziz Buxoro odam emasmisiz? Buxoro deb yozilgan ekan. Demak, javob noto'g'ri. Kim sovg'a qilganini aniqlashga muvaffaq bo'lmadingiz deya olmayman, chunki aniqlashga erishdingiz. Demak, hayır, Zarina. Marhamat, o'z joyingizni egallashingiz mumkin. Shahzoda Muhammedova hozir aniqlashga urinib ko'radilar. Mahkamroq. Hech narsani ko'rmayapsizmi? To'ringizdagi Akbar Xo'ja Rasulovni ham ko'rmayapsiz? Demak, marhamat. Kutyapmiz. Xo'sh, sovg'ani kim topshiradi? Xo'sh. Xo'sh. Vaqt ketdi. 1 2 3 4 5 Atir. Atir. To'g'ri javob? Qoyil. Taxminingiz? Tush bilan chalg'itishdi-yu. Xo'sh. Yana bir bor qarab, yana bir bor intuitsiyaga tayanishga to'g'ri keladi. Qaysi yigitdan sovg'a olishni istagan bo'lardingiz? Yo'q, men istagan bo'lmadim. To'g'ri javob. Taxminimni aytaman. Taxminingiz ertaga quyosh chiqadi, bulutli havo bo'ladi, to'g'ri? Xo'sh. Shahzoda kim? Akbar aka. Akbar Xo'ja. Akbar Xo'ja Rasulov degan fikrlaringiz noto'g'ri. Marhamat qilib o'z joyingizga egallashingiz mumkin va Mahfuzaxon chiqa qoling.
Şahzoda xonni sovg'alarini o'zlariga topshirgan holda mikrofonni esa Kamolaxonga taqdim etib, markazga chiqqan Maqsudaxonning ko'zlarini bog'lashimiz kerak. Xo'sh. Umuman yaxshi ish ekan ko'z bo'ylash. Mahkam bo'ldi, menimcha. Marhamat. Ko'zlari berkitildi va ularga ajoyib sovg'a topshirilyapti. Mahfuz aka, ushlang sovg'ani. Xo'sh, hajmini o'lchang, bu nima ekan? 1 2 3 4 kompyuter sichqonchasi. Ajoyib javob. Qizlar deyarli barcha savollarga javob topishdi. Umuman Mahfuzaxon kompyuterdan tez-tez foydalanib turasizmi deyman? Demak 21 asrda barcha kompyuterdan foydalanishni biladi deb o'ylaysiz. Kim sizga mana shu sovg'ani taqdim etdi? Bilmasa kerak, chunki berganlarga shunaq xijolat bo'yaptilar, bergilar kimiy bergan bo'lsa. Kim? Aynan kim? Alisher aka? Kayfiyatlari Alisher zot. Demak. Ajoyib. Alisher Uzoqov tomonidan taqdim etilgan sichqonchani Mahfuzaxon aniqlashga muvaffaq bo'ldilar va nihoyat Durdonaxon markazga taklif etamiz. Marhamat qilib chiqib kelishingiz mumkin va tez-tez sovg'a olib turasizmi? Sovg'alar yaxshi ko'rasizmi? Qanaqa sovg'alar? Qimmatroq. Meningcha Duron ko'rinadigan qilib o'ylamoqda. Siz mahkamlab qo'yamiz. Xo'sh. Yapmiz. Marhamat. Pastroq tushirishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Mana, talablarga binoan. Xo'sh. Sovg'a. Bo'ldi. Xo'sh, bu nima ekan? Durdonaxon. O'lchab qo'ying, nima ekan? Siz qobiliyatingizni tekshiramiz hozir. Xo'sh. Xo'sh, sanaymiz, vaqt ketdi, Durdon. Saning. 1 2 3 4. Aynan. Qanaqadir. Aniqlik. Nima shakldagi? Gulga o'xshaydi. To'ppa to'g'ri javob. Ajoyib. Ana endi ko'zlarini ozodlikka chiqaramiz. Va mana bu sizga berilgan sovg'a edi va taxminlar, javoblar. Kim sizga jonli gulni olib kelmasdan? 21-chi. Javoblaringiz. Xo'sh, kim sizga hazillashib bunaqa sovg'a qildi? Taxmin bormi? Bula bo'lsa kerak. Bula? Nodir. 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 Shu masalada adashdingiz, sovg'ani topishga muvaffaq bo'ldingiz-ku, lekin kim taqdim etganini aniqlay olmadingiz. To'g'ri javob esa Akbar Xo'ja tomonidan taqdim etilgan edi sizga ajoyib sovg'alar. Guruhingizdan kim birinchi bo'lib markazimizga tashrif buyuradi, marhamat. Qizlar Alisher Uzoqovning ko'zini ko'r qilib qo'yishyapti. Mana. Demak, tayyormiz? Xo'sh. Xo'sh. Alisherga o'z sovg'asini taqdim etadigan ishtirokchimiz. Alisher aka, mana bu sizga sovg'a. Xo'sh. Bu nima ekan? O'ylab ko'ring. 1 2 3 4 5 6 to'ppa to'g'ri javob. Qoyil. To'nog'ishdagi zirak emas, aynan sizning kostyumingizga bir ajoyib sovg'a bo'lsa kerak. To'nog'ish. To'nog'ish. Har qalay eng asosiy qismini topishga muvaffaq bo'ldilar va Alisher aka, taxminlaringiz, bu sovg'ani sizga kim taqdim etgan bo'lishi mumkin? Birinchida turgan qizimiz. Durdonaxon. Birinchida turgan qiz. Nimaga aynan Durdonaxon Alisher aka? Qanday taxminlarga suyanadi? Taxmin, faqat taxmin qilyapman. Bu yerda mana shu narsani ko'rganim yo'q, men qattan bilaman mayli. Faqat taxmin asosida aytish mumkin-da buni. Bilasizmi, bundan keyin boshqa taxmin qilmang. Chunki bitta omadli narsadan keyin o'sha narsani takrorlash tavsiya etilmaydi. Qo'yib tabriklaymiz. Va keyingi ishtirokchimiz ketma-ketlikda bo'lsa kerak. Marhamat Sherzod. Marhamat. O'zlaringizni mahkam qilib boylaymiz.
aytdim ku bu qiz baribir ko'zingizni bog'lab ketadi. Xo'sh, Sherzodga taqdim etiladigan sovg'a esa allaqachon tayyorlanmoqda. Marhamat. Janjal qizlarimiz bir-birlari bilan ur to'polon, men sovg'a beraman degan niyatda. Xo'sh. Xo'sh. Mana bu sizga berilgan sovg'a, ehtiyot bo'lasiz. Bu nima bo'lishi mumkin? Yaxshi, buni hajmiga e'tibor bering, nimaligini topishga harakat qiling. Ko'zingizni yaxshilab bekitamiz. 1. Xo'sh, 1. 2. 3. Suvenir menimcha adashmasam. 5 va uning aniq shaklini aytib bering. Chidaman. Kon yo'q. Kaktus yo'q, gulmi nima bu? Gul bo'lsa kerak. To'g'ri to'g'ri javob. Qayil. Ana endi ko'zlarini yechamiz. Va qarshingizda 5 ta qiz. Qaysi biri sizga mana shunday sovg'a odatda yigitlarga gul sovg'a qilishmaydi? Bildirib qo'yibdilar. Kim mana shu originallikka amal qilgan? Bildirib qo'yibdilar. Nimaga aynan bildirib qo'yibdilar? Qo'llar sumkalar turdi boya, olib qo'yibdi sumkalarni. Kim? Adashmasdan har bir qizimizning qo'llarida sumka turibdi. Shahzoda. Shahzoda xon. Afsuski siz adashdingiz, bu Shahzodaxon emas edilar. Sovg'a bilan joyingizni egallashingiz mumkin. Marhamat, Akbarxo'ja. Navbatdagi sovg'alar berish jarayonini davom ettiramiz. Sizning ko'zingizni mahkam bog'laymiz. Qizlar, jimlik saqlashingizni iltimos qilaman, chunki ishtirokchimiz kimligingizni bilib oladilar. Marhamat, kelishingiz mumkin. Qo'lingizga tushdi. Marhamat, o'sha qo'shingizni. Bu nima? 2 3 4. Aniq ta'riflashga harakat qiling. Nima bo'lishi mumkin? 7 8 9. Xo'sh, javob 9 da. Menimcha shu ayollarimizni pishirib-pishirishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Kelib pishiradigan bir buyumlik. Ana endi ko'zlarni yechamiz. Keks pishirishni yaxshi ko'rasizmi deyman? Yo, boshqa narsa pishirishni ham yaxshi ko'raman. Yo. Nimaga endi sizga keks pishiradigan qolipni berishyapti? Chunki men ovqat pishirishni yaxshi ko'raman. Balkim undan xabarligi bordir. Osh, qozonqob, dimlama. Kimning xabari bo'lishi mumkin Akbarxo'ja? Mana shu qizlarimiz ichidan taxmin qilib ko'ring. Iroda bo'lsa kerak. Iroda bo'lsa kerak. Javob to'g'ri, qoyil. To'g'ri to'g'ri javob Irodaxon, sizni chalg'itishga rosa harakat qildilar, lekin aniqlashga muvaffaq bo'ldingiz. Marhamat Abdulaziz, keyingi ishtirokchimiz taklif qilamiz. Abdulaziz. Abdulaziz, Abdulaziz. Qattiqroq. Boshqacha ro'molcha, boshqa hech narsa kerak emas. Abdulaziz tayyorlar. Abdulaziz tayyorlar, sovg'amiz kelmoqda. Va sovg'amiz mana Abdulaziz, mana. O'sha ko'rishingiz mumkin. Bu nima? Vaqt ketdi. 1 2 Temirli narsa, xo'sh, nima bo'lishi mumkin? Aniq javobi. 5 6 Aniq javob. 7 Sabzi to'g'ringanmi? Archi degan narsa. Aniq javob ayting. Plastmasiga qo'yilgan temir narsa, sabzi arti degan yoki to'riydigan narsa. Sabzan yo'q, artmaydi, to'riydi bunda. Plastmas temir yesa bo'lmasmi? Aniq javobni bering. Aniq javob, hozir biroz javobimiz chalkash holda keltirilgan. Nima bo'lishi mumkin? Aniq javob yoki bu sabzi to'g'raydigan sabzi taxta yoki bu javobingiz? Sabzi to'g'raydigan sabzi taxta bo'lsa. Ajoyib. Sabzini mana shunday taxtada to'g'rashlarini birinchi marotaba eshitdim. Kichkina variant. Javobingiz noto'g'ri, bu sabzi qirg'ich edi. Qirg'ich. Buning uchun sabzi taxminan olxo'rini kattaligida bo'lishi kerak. Va Davron, so'rab ko'ring, taxminlari qanday ekan? Kim sizni sabzi to'g'rarga chorlayapti? Marhamat, oshga. Ikkita qizimiz bor. Menimcha Mahfuza bunda bo'lsa. Sizningcha Mahfuza. Nimaga aynan Mahfuza? Ajoyib. Qarsaklar aytdi, javobingiz to'pa to'g'ri. Joyingizni egallashingiz mumkin. Nodirni taklif etamiz. Nodir, marhamat. Menimcha men sizga bog'lash bo'lishdi, biroz qiynalaman. Ishtirokchilarimiz esa o'zaro bahs munozarani avjiga chiqarishmoqda.
Xo'sh. Ana endi Nodirga o'z sovg'asini taqdim etadigan qizimizni taklif qilamiz, marhamat. Qayerda yuribsiz? Qayerlardasiz? Tezroq bo'la qoling degan savollarga yigitlarimiz ko'p bora murojaat etishgan. Qarqalay. Qo'lingizga sovg'a topshirilmoqda. Vaqt ketdi, bir. Ikki. Ikki. Bu nima bo'lishi mumkin? To'rt. Nodir. Besh. O'yinchoq. Aniqlik. Qo'lingizga taqibsiz. Ajoyib. Sovg'ani ber, Yuradaxon sovg'ani beribchi, siz ularga berishingiz kerak. Ko'zlarini yetishingiz kerak edi. Ana endi Nodir, bilasizmi, hozir sizga juda ham oson savol bilan murojaat qilmoqchiman. Kim sovg'a qildi ya? Kim bo'lishi mumkin? Ovozlardan tanidim, Shahzoda. Ajoyib. Qo'yin. Qarqalay Shahzoda oxirgi shart davomida biroz tajribasizlikka yo'l qo'ydilar. Men Shahzoda xon ayollik qilib, darhol sovg'alarni olib kelgan qutilarga solib qo'ydilar. Demak, qizlarimiz orasida qizlarimizning adashmasam hammalari sovg'alarni to'g'ri topishga muvaffaq bo'lishdi. Va faqat 2 kishi adashmasam kim sovg'a qilganini aniqladi. Qizlar jamoasida. Yigitlar jamoasida esa bitta noto'g'ri javob berildi. Sabzi to'g'ri masalasida. Va to'g'ri javoblar kim topshirganini, kim taqdim etganini, sovg'ani shu masalani ham 2 kishi to'g'ri hal etdi. Kim topshirganini aytish bo'yicha yigitlarimiz qizlarimizdan ustun kelishdi. 3ta to'g'ri javob berildi. Va bu raundda ham tabiiyki durang natija e'lon qilindi. Tabriklaymiz barchangizni. Xullas, umumiy hisob bo'yicha yigitlar va qizlar tele o'yini INQ deb nomlanuvchi loyihaning dastlabki g'olibi yigitlar jamoasi. Nima bo'lgan taqdirda ham loyihamiz o'zining eng so'nggi yakuniy nuqtasiga, ya'ni finishiga yaqinlashib boryapti. Mana shunday ko'tarinki ruhda faqat yaxshi niyatlar bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Undan avval esa barchangizga aytadigan gapimiz, tomoshabinlarga ham aytadigan gapimiz. Yaqin atrofingizdagi insonlarga e'tiborliroq bo'ling. Bu narsa faqat sizning foydangizga xizmat qiladi. Va odatiy qarashlarimizga noodatiy kasb ko'rinish o'zgartirish vaqti keldi. Bunda esa sizga YNQ dasturi yaqindan yordamchi vazifasini o'taydi. NTT telekanalini kuzatishda davom eting, chunki eng qiziqarli dasturlar faqatgina bizning kanalda. Keyingi sonda ko'rishguncha, omon bo'ling.